Mashinalari hozirda рабочий desalar kelgan edi, reklama qilishni boshladik. Bu 420 000 so'mlik рабочий lesalarimiz, holati yaxshi, oyoqlari 1,7 стенка, bir biriga tushadi. Кошак larida ozgina muammosi bor, ya'ni mana shu holatda. Agar ma'qul kelganlar bo'lsa, telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa qilib beraveramiz. Hozircha 20 ta bor, 420 000dan qilib beramiz. Telefon qilishlari mumkin. Manzilimiz Qo'qon, Yaypanda joylashgan, 90 533 56 55. Samarqand, Buxoro, Qarshi, Navoiy, qaysi viloyat bo'lsa ham telefon qilaveringlar, hammasiga yetkazib beramiz, xudo xohlasa. Rahmat e'tiborlaring uchun. 90 533 56 53, 90 533 56 53 raqamimiz. Shu aytganimdek, 400 000, 420 000ga beramiz. Shu bo'ladigan narxlari shular.